Olg'a O'zbekiston deya jamoamizni qo'llab-quvvatlagan holda biz dasturimizni davom ettiramiz. Barchangizga sihat, salomatlik tilagan holda ham studiyamiz mehmoni G'ofur Hamroyev, ya'ni Karmana tumani tez tibbiy yordam bo'limi navbatchi shifokori. Xush kelibsiz G'ofur aka. Salomatmisiz? Siz sog' bo'ling, chunki siz sog' bo'lsangiz biz bemalol ishlaymiz, chunki sog'ligimiz albatta mana shu ishonchli qo'llarda salomatligimiz deya. G'ofur aka, bilamizki bugun tez yordam tizimida ham juda katta bir islohotlar amalga oshirilyapti. Yangiliklar amaliyotga joriy etilyaptiki, shu xalqimizga, bemorlarga qolaversa, siz kabi mutaxassislarga ham biroz qulayliklar yaratish maqsadida. Keling, suhbatimizni shundan boshlasak, chunki bu yangiliklardan xabardor bo'lganlar bor, bo'lmaganlar bor. Avvalambor assalomu alaykum hammaga. Mana hozir ko'rib turganlaringiz bilan studiyada ham jo'shqin kayfiyatda o'tiribmiz. Albatta. Gulni hali nimasi ketgani yo'q. Hammalar xudo xolasa mana kutamizki, tilaymizki hammamiz kutamiz, to'g'ri. Shu o'zimiz komandamiz, jamoamiz yutib olishini, albatta. guruh bahslarda chiqib, mana finalgacha borishlarini tilab qolamiz. Xudo xolasa kutamiz. Albatta. Mana hozir aytib o'tganingizdek, tez tibbiy yordam bo'limida tez tibbiy yordam xizmatida 2022-yil mana Sog'liqni saqlash vazirligida alohida boshqarma tashkil bo'lgandan keyin ancha ishlar olib borildi. Masalan, mana o'zlaringiz ham guvoh bo'lgansizlar, mana shu nimada reportajlar qilgansizlar. Yangi mana Volkswagen mashinalarining berilishi, kol markazlari tashkil qilinishi va shunga o'xshash yana formalar bilan mana ta'minlanishi, har bir xodimga, har bir brigadaga misol planshetlar bilan ta'minlanib, o'sha chaqiriqlarga o'z vaqtida yetib borishini ta'minlash uchun bir qancha islohotlar, bir qancha ishlar olib borilyapti hozir. O'sha planshetlarga lokatsiyasi bilan tushadi-da manzillar, to'g'rimi, boradigan bo'lsa? Mana hozir xalqimiz ko'pchilik bilmasligi mumkin. Hozir bir o'shani aytib o'taman, tartibi qanaqa bo'lishini. Misol uchun markazlashgan holda hozir hamma qo'ng'iroqlar markazlashgan holda qabul qilinadi. Ya'ni 103 xizmati 103 nomer orqali qabul qilinadi. Kol markazi orqali qabul qilinadi va hamma narsa tizimlashgan. Har bir brigadada o'zlarining planshetlari bor va o'sha planshetlarga joylari, lokatsiyalarga qarab kol markazi tomonidan taqsimlanadi. Taqsimlangandan keyin mana bir xil eshitib qolamiz, kechikishlar va yana shunga o'xshagan holatlar bo'ladi deydi. O'sha planshetga o'sha vez bilan chaqiruv tushgandan keyin o'sha nimasida belgilangan vaqti bo'ladi. Ya'ni mana misol uchun yashil, sariq, qizil o'shanga o'xshagan vaqti bo'ladi-da, o'sha lokatsiyaga yetib borguncha vaqt nimasi aylanish boshlaydi. Va o'sha manzilni ham to'g'ri aytish kerak bo'ladi, chunki lokatsiya kiritiladi va shifokor o'sha lokatsiya bo'yicha manzilga yetib borish kerak bo'ladi. Manzilini to'g'ri kiritish kerak birinchi o'rinda. Uydagi xodim misol kimdir bo'ladigan bo'lsa, oila a'zolarini nomerlarini to'g'ri berish kerak. Shunaqa holatda ham bo'lib turadi. Noto'g'ri beradi yoki telefonni ko'tarishmaydi borgandan keyin holatlar uchrab turadi. Albatta, va eng asosiysi o'sha tez tibbiy yordam birinchi navbatda tez yordam ko'rsatish uchun xizmatga shaylanadi. Lekin ba'zi holatlarda hozir bir noxush xabarlarni ham eshitamiz. Shifokorlarga, tez tibbiy yordamdan borgan o'sha shifokorlarga ham biroz nima deydi, bir nomunosib harakatlar qilgan holatlarga guvoh bo'lamiz. Ana shunday paytda dilingizdan nima o'tadi sizni? Nima demoqchisiz xalqimizga? Ya'ni negativ fikrlar bildiradiganlar bor, yomon munosabatda bo'ladiganlar bor. Albatta shuni hozir jonli efirda shuni aytib o'tishim to'g'ri. Haqiqatan shunaqa holatlar bo'lib turadi, noxush holatlar. Endi bu muammo emas, noxush holatlar bo'ladi. Sababi gurch ko'rmaksiz bo'lmaydi. Endi birov to'g'ri tushunadi, birov noto'g'ri tushunadi. Endi oldingidagi umuman olganda hozir yuqorida aytib o'tdim, kechikadigan narsa o'zi yo'q. Kechikadigan narsa yo'q. Lekin shunchaki chaqiruvlar, vizitlar bo'ladi. Mana bitta misol aytib o'tishim mumkin. Endi buni aytish kerak. Sababi mana bitta holat bo'lgan, bitta joyda, endi aynan mahallasini aytmayman. Shunaqa chaqiruv tushganki, u bitta fuqaromiz aptekadan dori olgan, retsep asosida dorini yozib bergan. Misol uchun mana buni kechqurun ichasan, mana buni ovqatdan keyin ichasan nima. O'shani adashtirib olgan holat bo'lganda, o'shani bilish uchun, asoslab berish uchun tez yordam chaqirgan. Bu holat o'zimizda bo'lgan narsa. Endi aynan mahallasini yoki kimligini aytib o'tirmaymiz. Shunaqa holatlar bo'lib turadi. Yoki kayfiyatim yo'q, uxlolmayapman. Mana shunaqa nimalar uchrab turadi. O'shalarning hisobiga cho'zilib ketib qoladi nimalar chaqiruvlar orasi. Buni agar masalan kimdir meni gapimga nima qiladigan bo'lsa, raddiya qiladigan bo'lsa, bemalol kol markaziga borib bir haftalik, bir oylik chaqiruvlar nimasini chiqarib berishsa ko'rishlari mumkin. Yana bitta tomoni bizda misol uchun mana tez tibbiy yordamda biz ishlaydigan shpargalka deyiladi, o'shanaqa
nimasi borda, nima deydi, standarti, tez yordam standarti. U yerdagi kasallar aniq yozib qo'yilgan. Masalan, qanaqa kasalga qanaqa yordam qilinadi, qanaqa kasal qanaqa yordam. Afsuski, o'sha chaqiruvlarni deyarli 80-90% o'sha standartdagi kasallarga to'g'ri kelmaydi. Mana bu meni ko'rib turgan nima hamkasblarim yoki doktorlar tasdiqlashi mumkin. Unaqa holatlarni, bu nojoiz chaqiruvlar chindan ham ortiqcha vaqtni oladi, ortiqcha ovoragarchilikka yo'l qo'yadi. Shunday holatlarni ham eshitganmizki, masalan, rejali uyda muolaja olaman, uyda o'zimda masalan hamshiram bor, shifokorim bor, ukolni olaman deb ukolni yozdirib kelib, hattoki ana shuni qilib ketish uchun ham tez yordam chaqiradiganlarni ham eshitganmiz. Bu ham endi keraksiz chaqiruvda, to'g'rimi? Albatta, yolg'on chaqiruvlar albatta kimningdir hayotiga xavf solishi mumkin. Sababi aynan kechikishlar kimningdir hayot soniya daqiqalariga ta'sir qiladi. Hurmatli yurtdoshlar, siz shunday ekan, bunday chaqiruvlarni amalga oshirmang. Faqat zarur bo'lgan holatlarda aynan shifokorlarimizga murojaat qilsangiz, chaqiruvlarni amalga oshirsangiz maqsadga muvofiq bo'lar edi, albatta. Keyin yana bir narsa, G'ofur aka, mana bugun ijtimoiy tarmoqlar keng targ'ibotlar, reklamalar maydoniga aylanganda, o'qigan, o'qimagan, biz bilgan, bilmagan psixologlar, shifokorlar chiqib o'zlarining bir tavsiya, maslahatlarini beradi. Ishongan xalqimiz bu to'g'rimi, noto'g'rimi, bu ilmiy asoslanganmi, e'tibor bermasdan shunga amal qilib, bir nima deydi, bir ta'siri nojoiz bo'lgan holatlarga ham tushib qolganini ko'rganmizda. Mana siz haqiqiy mutaxassis sifatida bugun ijtimoiy tarmoqlarda qanchalik faolsiz? Aytib o'tganingizdek to'g'ri narsani ko'tardingiz. Hozir misol uchun media olam, internet, hamma qo'lda, telefonda bemalol har qanday axborotni har qanaqa ko'rinishda olish mumkin. O'tirgan joyida. Endi masalan bir shunaqa holatda ham bo'ladi. Biz borgan paytimiz YouTube'da mana bunaqa deb aytdik-ku, yoki bu aptika yana bir tomoni hozir shunaqaki, aptikadagilar doktor nimalari, aptikachi o'sha sotuvchilar, farmatsevtlar ham aynan mana bu dorini iching, yo'q doktor noto'g'ri aytibdi, buni iching degan holatlar bo'ladi. Tavsiyalar ham berishyapti. Tavsiyalar ham berishyapti. Hozir hamma doktor deydi-ku, o'shanaqa ochiq gap, endi mana o'zi ko'pchilik bilishadi. O'sha hisobiga endi mana ko'rib yurgandan keyin, har xil holatlarni ko'rgandan keyin shu o'zimda ham shunga anaqa bir ko'rsatib nima qilish yoki bir ko'rsatib 2022-yil bir shu yerda xodimlar bilan boshlash niyat qilgandik. Endi ayrim sabablarga ko'ra qolib ketdi. Endi misol uchun bo'ladi, kimdir she'r bilan izhor qilgisi keladi, kimdir hikoya anaqa qilgisi keladi. Kimdir kontentlar oladi, qisqa rolikchalar. O'shanda mana hozir shunaqa narsalarni endi yaqindan qo'yib boryapman. Shu anaqa odamlarda boyagi o'zimizda uchragan holatlarni satira, yumorroq ko'rinishda qilib endi xalqimizga qo'yib borishga harakat qilib, Instagram sahifangizda shundaymi? Sahifalarimizda yoritib boryapmiz, YouTube, Instagram sahifalarimizda qo'yib boramiz. Endi mana qiziqchilarda ham bitta gap borki, biz hafta olib, hafta o'ziga anaqa qilamiz, beramiz degan. U ham o'sha narsalar har kunga o'sha qo'yib borilgan postlar yoki o'sha video vaynlar kundalik uchraydigan hayotimizdagi, ishimizda uchraydigan vaziyatlar va eng asosiysi yuqorida aytilgandek, xalq ham o'ziga bir ko'zguda o'zini ko'rgandek bo'ladi-da unda. Kulgu yumor ostida muammolarni olib chiqasiz, nafaqat tizimda, balki xalqdan ham bo'ladigan boyagiday yolg'on chaqiruvlar yoki yomon munosabatlarni ham ko'rgandan keyin biroz xulosa chiqarishadi-da aholi ham. Juda ham yaxshi va albatta Instagram sahifalarida bemalol kuzatishingiz mumkin.